azizlar. Dasturimiz davom qiladi va bizda yoshlarni bo'sh vaqtini mazmunli tashkil qilish borasida kino va kitob loyihasi o'tkazilgan va mana shu loyihada o'quvchilar va o'qituvchilar birgalikda ishtirok qilganlar. Keling, jarayonlar bilan lavha orqali tanishamiz. Qaysi biri yaxshiroq, kitob yoki film? Albatta kitob yaxshi degan jumlaga tayyor turganmidingiz? Adabiyot ixlosmandlari eng yaxshi ekranizatsiyani tomosha qilgandan keyin ham shu fikrlarda qolishadi. Ba'zilar esa televizor, noutbuk bo'la turib yoki kinoga borishning imkoni mavjudligida kitob o'qishga vaqt va kuch sarflashning nima keragi bor deb hisoblashadi. Kitob o'qish foydali ekanligi haqida ko'p eshitgan bo'lsangiz kerak. Nega? Birinchidan, adabiyotga qiziqish stress bilan samarali kurashishga yordam beradi. So'z boyligingizni oshiradi. Dunyo qarashingizni kengaytiradi. Diqqat, ijodiy qobiliyatlar va emotsional intellektni rivojlantiradi. Ikkinchidan, badiiy matn bilan tanishganda miyamiz film ko'rgandagi kabi ishlamaydi. Bu kitob sevarga kinomanga qaraganda ko'proq ustunlik beradi. Kitobga vaqt bag'ishlar ekanmiz, biz miyaning turli zonalarini shug'ullantiramiz. Ko'rish qobiliyati, nutq, tasavvur, assotsiativ tafakkur hamda emotsiyalar uchun javobgar zonalar ishga tushadi. Biz hamma narsani unutib, diqqat bizni ekranga qaratishimiz shart emas. Sababi muallifning g'oyasini tushunishga, o'qiganlarimizni shaxsiy tajribamiz va xotiralarimiz bilan solishtirish, personajlar tajribasini baholash va qadriyatlarni tushunish uchun tanaffus qilish imkonimiz bo'ladi. Filmni hazm qilish esa uni ko'rib bo'lgandan keyin yoki videoni pauzaga qo'yish bilan amalga oshadi. Buning sababi shundaki, miyamiz tabiatan bir vaqtning o'zida ham tashqi hodisalarni idrok qilib, ham ichki tajribaga murojaat qila olmaydi. Shunday ekan, yangi g'oyalarni o'zlashtirish va ularni hayotda qo'llashni istasangiz, kitoblarni tanlang. Ammo rejissyor, ssenariy nafis va aktyorlar qanchalik harakat qilmasin, ular ekranga hamma tafsilotlarni, personajlarning fikrlari va tasvirlarini chiqarib bera olmaydi. Shuning uchun ham Urush va tinchlik, Usta va Margarita kabi asarlarning ekranlashtirilgan ko'rinishlaridan hanuzgacha ko'nglimiz to'lmaydi. Adabiyot va kino ixlosmandlari raqobatchilar emas. Nima bo'lganda ham kino va adabiyot san'atning boshqa turlaridir. Ularning xususiyatlari va vazifalari turlicha. Lekin kino orqali kitob o'qishga qiziqtirish mumkin. Hozirgi kunda insonlar yengillashtirilgan texnologiyalardan ko'proq foydalanadi. Shu sababdan kitobxonlar kamayib ketgan. Kinolarning kulminatsiyasidan parchalarni sahnalashtirish orqali tomoshabinlarni kitobga qiziqishini kuchaytirishimiz, kitob mutolaasiga chorlashimiz mumkin. Hozirgi kunda yurtimizda yoshlar o'rtasida kitobxonlarni ko'paytirish maqsadida ko'plab loyihalar amalga oshirilmoqda. Shu jumladan Urganch tumani axborot kutubxona markazida o'tkazilgan kino va kitob loyihasi bunga misol bo'la olishi mumkin. Loyihada o'quvchilar va talabalardan tashkil topgan jamoa tomonidan Shumbola filmi, Erkatoy qiz va Dangasa Aliqul ertaklaridan parchalar sahnalashtirildi. Tomoshabinlarda o'zgacha taassurot uyg'otgan bu sahna ko'rinishlarida asardagi bor mohiyat va mazmun ochiqlangani yo'q. Shu sababdan ham asosiy maqsad o'quvchi va yosh katta insonlarni birdek qiziqtirish orqali asarni mutolaa qilishga undashdir. Yoshlarimiz hozirgi kunda zamonaviy texnologiyalarga qiziqish yuqori bo'lganligi sababli ular o'rtasida kitobxonlik, ya'ni kitob o'qish kamayib ketgan. Bugungi kino va kitob loyihamizdan asosiy maqsad kinolardagi parchalarni sahnalashtirish orqali kitob o'qishga jalb qilishdir. Biz ushbu jamoalar bilan tumandagi barcha maktablarda loyihamizni davom ettirishni rejalashtirganmiz. Loyiha davomida madaniy chiqishlar, kuy-qo'shiqlar, she'rlar va qiziqarli ma'lumotlar ham namoyish etildi hamda faol ishtirok etgan o'quvchilarga faxriy yorliq va esdalik sovg'alari topshirildi.